Yumshoq ekan, yumshoq ekan. Kombayn nechi pul ishlayapti? 250 ming beray, любой siz qilaman aka. 100 ming beraman, ishlaysizlarmi? Ho, aka. Sizga aytyapman, ha. 100 ming beraman, ishlaysizmi? 100 ming? Ha. Yoningizga yana bitta sherik olib oling, 100 mingni 200 ming qilib beraman. Mayli. Oybekjon, ketdik. Menga usta tushiribsan, bir og'iz yetmaysanmi? Ovqat ovqatini man ham olib kelib turardim. Ha, endi boshlab qo'ydik, kiravering. Ustalar hormanglar, yaxshimisizlar? Sizlarga muzdekkina so'ng olib keldim. Qorninglar ochsa bemalol yetaveringlar. Yana ovqat olib kelib beraman. Yo'q. Aka, baraka topsin. Odamni mehnatini qadriga yetadigan odam ekan, a? Baraka topsin. Shunaqa ekan. Usta akalar, mana bu yerga qo'ydim bo'lmasa mana. Allohim, bandasiga muhtoj qilib qo'ymagin, rizqimni barakali qilib bergin, oilamga narsa olib kiray, ota onamga, singlimga, o'zimga so'ramayapman-ku, Allohim. O'zingdan o'tin so'rayman. Shokir aka, o'zi bunaqa kelishmovdik. Bu sirgacha tashlab berdik-ku. Usta akalar, ovora bo'libsizlar, shart emas edi. Necha pulga gaplashuvdik? 100 mingdan 200 mingga gaplashdik. Bo'ldi, hozir mashinani chekkaga qo'yib yuboring, hisoblashib yuboramiz. Aka, mana kelishilgan pul 100 ming, 200 ming. Sizlar ham menga juda ham o'xshar ekansizlar. Mana bu sizga aka, duo qilib qo'yasiz. Bu ham sizga. Odamni xijolat qildingiz, kelishilgan pulni berdingiz, yetardi o'sha. Menga o'xshaysizlar degan sababi, aka, mana shu joy ko'rsatyapti-da, shu yerga kirasiz. Rahmat. Rozi bo'ling. Ha, onasi? Adasi, kelishingizda pampers bilan kasha olib Bo'ldi, xo'p. Olib boraman, bo'ldi. Aka, ikkita shashlik yumshoq qilib pishirib bering, onamga olib boraman de. Sovib qolmasligi uchun nonga solib bering, iltimos. Xo'p bo'ladi, okajon, jazmi qiymami? Jaz aka. Bo'l, chiroyli qo'yib beraman, okajon, hozir. Kelasi safar niyat va maqsadlaringizni yozayotganda o'zimga ham deb yozib keting. Xizmatinglarga rozi bo'linglar. Rahmat. Faqatgina biz o'zbeklarda oilam, bolam, chaqam deb o'zini unutib qo'yadigan mard o'g'lonlar uchun yurakchani bitta qizartirib qo'yamiz. Va sizlarga behamad soklarni tavsiya qilaman. O'zim sevib iste'mol qiladigan natural soklar. Mard o'g'lonlar uchun. Bismillah. Tavsiya qilib qolaman.